Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Mana Namangan kanal joylashgan. Namangan sentrida mana kanal. Mana ko'cha. Most bor, most ustidan transport qatnovi amalga oshiriladi. Juda chiroyli kanal mana. Yoz bo'yi bu yerda bolalar cho'milgan, boshqa qilgan. Mana bu tomon 11-avtobazaga chiqib ketadigan yo'l. Mana sokinlik, umr o'tmoqda, vaqt o'tmoqda. Umr o'tmoqda, vaqt o'tmoqda, umr qisqarmoqda. Mana qaytgan suv qaytib kelmaydi. Mana obratno. Ketyapti, keladigan yo'liga qarab. Necha yil, necha asrlardan beri oqadi mana shu yerda suv. Mana Namangan kanali. Mana shu bugun qabristonga keldim. Ziroat uchun mana endi o'zi tepalikdan ko'tarilib, yer tark etib tepa tomonga chiqaman mana. Zinapoyadan. Chiqqanda chap tomonda suv sotishadi anaqa. Sharbat. Aynan tepaga qabristonga qarab ketiladi. Adam böyle şu salktan yuribdi. Shunaqa tinchlik yo'q. Tepaga. Har kuni ziroat mana chorraqa keldi. Mana yana soyga qaraymiz. Ustiga mostdan ketyapmiz. Namangan soy. Namangan kanal. Juda katta kanal. Hali. Bu oxirga borib Go'zalga chiqib ketadi. Go'zal tomondan ketadi. E'dan preyez bor. Xuddi mana shunaqa preyez joylashgan. Shu bilan Namangan mana kanali degan moshinalarni qarang. Mustaqillik sharobatda mana hamma moshina degan sig'may ketdi. Qurilishlar bo'lyapti. Yangi O'zbekiston yaralmoqda. Yangi qurilishlar bo'lmoqda. Alloh ko'z tegmasin yurtimizga.